Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bugungi обзор imizda Gentra mashinamiz bo'ladi. Cho'ka цвет da 2018 19 mashinamiz 106 ming kilometr yurgan. Краска lari toza. Кожа salonlarda mashinamiz 106 971 kilometr yurib turibdi. Cho'ko rangda. Mashinamiz краска lari toza. Yine yumshoq balonlar qo'yilgan. Metan gazlari bor. Краска lar 100% toza mashinamiz. Salon holatlari ham yaxshi holatda. Motorlardan kulish tegmagan. Pilla pullari ochilmagan mashinamizni. ABS lari bor. Mashinamizni narxini 105 million so'm qilib qo'ydik, kelsangizlar. Ustunda kelishtirib beriladi, metan gazi bor, краска si toza, 120 106 ming пробег yurgan. Bagaj holatlari ham yaxshi holatda turibdi, bu yerlar ham запаска lar yera tushmagan. Cho'ko rangda mashinamiz. Mashina barter xizmatlari ham bor, kreditda bir 60-70 million so'm частный bankdan kredit beradi. Oylik to'lov 3,5 3 million 600 ming so'mlardan chiqib boradi. Naqd pulga kelishtirib beramiz. Rahmat.